Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Eron namoyishchilariga 3 kun ichida taslim bo'lish bilan ultimatum qo'ydi. O'zbekistonda metan zapravkalar faoliyatiga yana cheklov kiritildi. Tojik-afg'on chegarasida yana otishma, qurbonlar bor. Kamchatka qor ostida qoldi. Bunaqasi 50 yildan buyon bo'lmagan. Endi esa batafsil. Vitronik tabobat olamida ajoyib yangilanish. Erkaklarda uchrovchi prostata bezi adenomasi, surunkali prostatit holatlarida achishish, og'riq, kam peshob ajratish holatlarini bartaraf etuvchi ajoyib vosita. Umum quvvatni oshiradi, jinsiy faoliyatni yaxshilaydi. Erkaklar uchun haqiqiy ishonch manbai. Mahsulot ta'sirini 5-7 kun ichida sezasiz. Vitronik har tomchisida mo'jiza. Eron namoyishchilariga 3 kun ichida taslim bo'lish bilan ultimatum qo'ydi. Eron oliy politsiya mulozimi 19 yanvar kuni mamlakatda davom etayotgan va hukumat tomonidan tartibsizliklar deb atalayotgan namoyishlar ishtirokchilariga ultimatum e'lon qildi. Bu haqda Le Monde xabar berdi. Milliy politsiya rahbari Ahmad Rizo Radanning davlat telekanali orqali bildirishicha, namoyishlarda ishtirok etgan yoshlar 3 kun ichida o'z ixtiyori bilan taslim bo'lish shart. Aks holda ularga nisbatan qonuniy barcha qat'iy choralar ko'riladi. Tartibsizliklarga bilmasdan aralashib qolganlar aldangan shaxslar deb hisoblanadi. Ular dushman askarlari emas. Bunday shaxslar o'z ixtiyori bilan kelsa, ularga nisbatan yengillik beriladi, dedi Radan. Namoyishlar avvaliga 2025-yil 28-dekabr kuni iqtisodiy qiyinchiliklar sabab boshlangan. Biroq keyinchalik vaziyat siyosiy tus olib, hukumatga qarshi noroziliklarga aylanib ketgan. O'z navbatida amaldagi hukumat bu voqealarda AQSh va Isroil kabi ashaddiy dushmanlar qo'li borligini da'vo qilmoqda. Eronning 3 ta oliy hokimiyat bo'g'ini rahbarlari, prezident Masud Pezeshkian, parlament spikeri Muhammad Bag'ir G'alibov va sud hokimiyati rahbari G'ulom Husayn Muhsiniy Eji qo'shma bayonot berib, aholining iqtisodiy muammolarini hal qilish uchun tunu kun ishlashga va'da berdi. Shu bilan birga ular terrorchilik hodisalari tashkilotchilari shafqatsizlarcha jazolanishini bildirdi. Mamlakatda 11 kundan ortiq vaqtdan beri internet uzib qo'yilgan. Shu sababli voqealar ko'lamini aniqlash qiyin kechmoqda. Biroq Iran Human Rights nodavlat tashkiloti xavfsizlik kuchlari tomonidan 3428 nafar namoyishchi o'ldirilganini tasdiqladi. Tashkilot asoschisi Mahmud Amiri Muqaddam qurbonlar soni bundan bir necha mingga ko'proq bo'lishi mumkinligidan ogohlantirdi. Guvohlar va oilalardan olingan ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki, halok bo'lganlar soni ommaviy axborot vositalaridagi eng yuqori taxminlardan ham ko'p bo'lishi mumkin. Islom Respublikasi zamonamizdagi eng yirik ommaviy qirg'inlardan birini amalga oshirdi, deyiladi bayonotda. BMT inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Volker Turk Eronni qatl jazosidan davlat qo'rqitish vositasi sifatida foydalanayotganlikda aybladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Eron 2025-yilda 1,5 ming kishini qatl qilgan. O'zbekistonda havo harorati pasayishi sababli metan zapravkalar faoliyatiga vaqtincha cheklov kiritildi. Bu haqda bugun 20 yanvar kuni Energetika vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, havo haroratining keskin pasayishi sababli tabiiy gazga bo'lgan talab oshgani bois, ayrim hududlarda quvurlarda gaz bosimining pasayishi kuzatilmoqda. Aholi xonadonlari, tibbiyot va ta'lim muassasalarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash ustuvor vazifa hisoblanadi. Shu sababli avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalari metan zapravkalar faoliyatiga vaqtincha cheklov kiritildi. Bu chora faqat sovuq kunlarda aholi uchun barqaror ta'minotni ta'minlashga qaratilgan bo'lib, vaziyat barqarorlashishi bilan cheklovlar bekor qilinadi, deyiladi xabarda. Hududlardagi vaziyatga qarab qo'shimcha ma'lumot taqdim etilishi ma'lum qilindi. Shu bilan birga aholi ehtiyojlarini ta'minlash maqsadida ijtimoiy soha obyektlariga xizmat ko'rsatuvchi hamda jamoat transport vositalari uchun gaz ta'minoti cheklovlarsiz, barqaror tarzda ta'minlanadi. Tojik-afg'on chegarasida yana otishma, qurbonlar bor. Afg'oniston bilan chegara orqali Tojikistonga noqonuniy kirgan 4 nafar qurollangan terrorchi yo'q qilindi. Bu haqda Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara qo'shinlari matbuot markazining Xovar axborot agentligi saytida e'lon qilingan bayonotda aytiladi.
Uning ma'lumotlariga ko'ra, terrorchilik tashkilotining 4 nafar qurollangan a'zosi 18 yanvarga o'tar kechasi Afg'onistonning Badaxshon viloyatidan Tojikistonning Xatlon viloyati hududiga noqonuniy ravishda kirgan. Xabarda qayd etilishicha, terrorchilar chegarachilarning taslim bo'lish haqidagi buyrug'iga bo'ysunmagan va qurolli qarshilik ko'rsatgan. Jangovar harakatlar davomida 4 nafar terrorchining barchasi yo'q qilindi, deyiladi bayonotda. Voqea joyida 3 ta Kalashnikov avtomati, miltiq, to'pponcha, patrollar va boshqa o'q-dorilar, shuningdek 3 ta mobil telefon, ratsiya va qayiq musodara qilingan. Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi davlat chegarasi xavfsizligini ta'minlash maqsadida bundan buyon ham barcha kuch va vositalardan foydalanishni ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Kamchatka qor ostida qoldi. Bunaqasi 50 yildan buyon bo'lmagan. 2025-yil dekabrda Petropavlovsk-Kamchatskiy regionida 370 mm yog'in tushgandi. 2026-yil yanvar oyining 1-yarmida esa shaharda yana 163 mm lik qor yog'gan, deb xabar berdi Kamchatka Inform. Shaharda qor qoplami balandligi 170 cm ga yetgan. Ayrim rayonlarda bu ko'rsatkich 2,5 metrdan ortiq. Mahalliy aholi ijtimoiy tarmoqlarda 5 metrgacha balandlikdagi qor uyumlari haqida yozishgan. Petropavlovsk-Kamchatskiyda munitsipal darajadagi favqulodda vaziyat rejimi davom etmoqda. 17-yanvarga kelib Kamchatkaga qor yog'dirgan siklonlar chekina boshlagan bo'lsa-da, regionda qor ko'chkisi xavfi haqida ogohlantirish hamon amal qilmoqda. Dushanbaga o'tar kechasi Petropavlovsk-Kamchatskiy ko'chalaridan 2,5 ming metr kub qor olib chiqib ketilgan. Kamchat Gidromet rahbari Vera Polyakovaning ma'lum qilishicha, so'nggi 1,5 oy ichida Kamchatkada yuzaga kelgan ob-havo sharoiti ekstremal toifasiga kiradi va juda kamdan kam hollarda qayd etiladi. So'nggi marta bunday miqyosdagi vaziyat 1970-yillar boshlarida qayd etilgan. O'shanda qisqa vaqt ichida bir vaqtning o'zida bir necha oylik yog'ingarchilik miqdori kuzatilgan. Zamonaviy kuzatuvlar davri uchun bunday sharoitlar juda kam uchraydi, dedi u favqulodda vaziyatni bartaraf etish komissiyasi yig'ilishida. Qor kollapsi fonida Petropavlovsk-Kamchatskiyda yo'lovchi avtobuslar xizmati to'xtab qolgan. Odamlarni Rosgvardiya avtozaklari va obodonlashtirish xizmatlari uchun mo'ljallangan maxsus avtobuslarda tashishmoqda. Faqat 17-yanvar kunidan yo'lovchi avtobuslari harakati muayyan cheklovlar bilan qayta tiklandi. Aholining uylarini qor bosib qolgan. Ularni tozalashda qutqaruvchilar va harbiylar yordam bermoqda. Avito e'lonlar saytida uylar va mashinalarni qordan tozalash xizmatlari narxi 80 ming rublgacha ko'tarilgan. Qor yog'ishi tufayli region poytaxtida chiqindi tashish deyarli to'xtadi. Buning asosiy sababi kommunal xizmat mashinalari qor bosgan hovlilarga kira olmayapti. Regiondagi hududiy muassasalar va maktablar masofaviy ish rejimiga o'tkazildi. 15-yanvar kuni mahalliy rasmiylar 2 kishi halok bo'lgani haqida xabar berdi. Ularni tomlardan tushgan qor bosib qolgan. Shuningdek, uylar atrofidagi do'konchalarda ayrim mahsulotlar yetishmasligi, yirik tarmoqlardagi savdo nuqtalarida navbatlar yuzaga kelgani aytilmoqda. Rasmiylar aholini ovoz kuchaytirgichlar orqali ogohlantirib, zaruratsiz uydan chiqmaslikni tavsiya qilmoqda.